antaliyada o'rta yer dengizi uzra tong otyapti mahalliy vaqt sakkizdan o'n daqiqa o'tdi e'tibor berayotgan bo'lsangiz bu vaqtda hali kun unchalik ham yorishgani yo'q umuman bu yerga kelib shuni sezdikki soat sakkizda ham hali unchalik yorug' bo'lmagan bo'lar ekan bizda esa qishning eng uzun kunlarida ham soat sakkizda hamma joy yorug' bo'ladi hatto yettidan keyin kun yorishayotganini ko'rishingiz mumkin aslida bu mamlakat bilan ikki soat farq qilsada mahalliy vaqt baribir tabiiy vaqt ancha farq qilar ekan ya'ni insonlar ishga borishlari uchun soat sakkizda hali g'ira shira qorong'u paytda uydan chiqishlariga to'g'ri keladi